Xudo xohlasa, mashinani завод qilib oldik. 33 000 yurgan mashina. Biz kolevaldachilarni обучение qilyapman. Hamma mexanikalarda gaz qo'ygandan bo'ladi, miya shunga kuyadi deyishadi. Lekin bu mashinada gaz qo'yilmagan. Mana shunaqa benzinda ham bo'lib turadi. Абсолютно benzinda, umuman gaz qo'yilmagan. Shunaqa, do'stlar. Benzinda kuyib qolishi ham mumkin. Xudo xohlasa, hozir hamma ishlarni tugatib, чётки, ошибка larni o'chirib, hammasini чётки qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz. Hozir biz вызов xizmatidamiz. Подписка bosib qo'yinglar. Kerak bo'lib qolsa, murojaat qilasizlar.